No'xat Xabar jo'natib qatorchilari. Bugungi kunga 11 iyun 2026 biz No'xat shahrına keldik da, ошол жерде касаптар тартып, мына караңыздар. Мына көчтөр. Ака-ука. Ака-ука көчтөр, мына караңыздар, мына 90 сом көчтөр кылып берет экен. Айкарын тартып берет экен өзү, мына караңыздар. Ака-ука. Мына ошондой болуп атат. Бул жерде Oğur qancha? Qancha? 100 so'm o'g'ri, mana moyi ustiga ikki do'stning otidan mana bonus. Bekor moy 60 so'm. O'zi odam. Erkak odam. Qo'rqmagan, o'zi so'm bizni. Ishinglarga iyilik. Shundag'inda Ikki do'stim. Yashang, Alloh rozi bo'lsin. Qancha men jonboz deyman. Ana chopishdan Ova. Topmaylar, mana qiyib chiqmay turamiz, kesib berib chiroyli o'g'il. Shunda ular, shunda ular. Ertaga oyoqlar final boshlanadi. Finalda aka. Mashalloh. Alloh rozi bo'lsin. Qora kesib Ikki do'st. Ikki do'stga keldik. Ova, shova urib qo'yasiz. 15 so'm. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалынды салам айтмакчы. Бизден алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Туугандар, караңыздар, бул жер Ноокаттын базарынын ортосу, ара турган жер. Бул жерде ака ука, булар бул жерде эки дос. Мына эки досту касапта көчүнө коштубуз. Азыр тартып көрөбүз. Qancha ko'tarildi kelib qo'y. Kasap, бул канча сомдук болду? Qaysi hozirgi 15 ming so'm. Nima bo'ldi hozir? O'sha mayda. Haqi mayda. Nima yurgan o'zim. Go'shtlar olib qoldi, go'shtlar olib. 1000 so'm og'ir bilan. Yo, jigar yog'am solaman, sanadim. Oltiga ko'p bo'lib qoldi. 1000 so'm. Bitta ham ko'p qo'yadi, abnor. Yo, darmaki mana bitta deb qo'ydi. Mana bitta. Go'sht neniki taqsir? Nuvoz, ha? Hozir 680danmi? Aka uka, aka uka ikki do'stim, kelaverasizlar. Жакшы, жакшы экен мына көчтөрүчү. Жаш бумажынбы? Жаш өгүз, а? Жаш өгүз экен. Эки дос. Эки дос. Келевересиң. 15 000 сом. 15 000 сом көч. 15 сом. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат кабар жөнөтүп каналынан саламатчылык каалайм. Ассалому алейкум, рахматуллахи ва баракатух.